Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Mana xudo xolasa yo'limiz tayyor holatga keltirdik. 150 kvadratni istadi, xudo xolasa. 15 kilometrlik bunkerli yo'l deyiladi. Bu yo'limizning asosiy miyasi hisoblanadi. Bu motori, bu ventilatori. Buni nastroyka qilib yoqib ishlatasizlar. Xudo xolasa tushunmasanglar o'zimiz nastroykalarni tushuntirib beramiz. Bu orqasiga, bu rozvetkasiga bitta motori, bitta ventilatorini sayladi. Bu ko'mir soladigan bunkerimiz. Badan chabiratkalari qo'yilgan, xudo xolasa. Mana bu o'chirib yoqib, bu gradusniki. Bu nastroyka qiladigan, minutlarini to'g'rilaydigan ekran. Bunisi esa shunaqa yo'llarimiz. Narxlari xudo xolasa arzon narxda chiqadi. Andijon bo'ylab dastavkalarimiz bepul, qolgan viloyatlarga kelishilgan narxda chiqarib olamiz. Shunaqa yo'l izlab yurgan tanishlarga bu video jo'natib qo'yasizlar. Like bosishni unutmanglar. Podpiska ham tashlab qo'yinglar. Shunaqa optim narxdagi yo'llarni videolarini qo'yib boramiz. Nomerlarni qoldiramiz. Xudo xolasa qiziqqanlar bemalol murojaat qilaverasizlar.